Yuzda 24 000 UC solib, videosini YouTube'da ham chiqaramiz. Mana shu Telegram maniki, siz qarang, yosh ekansiz. Sizni Telegram profilingiz streamda ko'rinib qoldi. Sizga мошенник lar yozishi mumkin. "Man kardinalman, akkauntingni menga ber", deydida. Hech kimga ishonmang, xo'pmi? Mana mani profilimni ko'rdingiz, a? Qaysi profildan sizga telefon qilyapman? Hı. Mana shu profil maniki. Boshqa мошенник lar yozsa, hech kimga ishonmang, xo'pmi? Мошенник lar ko'p. Sizga yozadi, "Man kardinalman, akkauntingni ber, u ber, bu ber", deydi. Hech nima bermang. Kim yozsa ham blokka tiqib qo'ying, xo'pmi? Hı. Bo'ldi. Man sizga mana shu profildan yozib turaman. Ertaga open case qilamiz. Tabriklayman sizni.